Man o'zim ham olmadim. Ochib qarang. Man, o'zingiz qarang. Qaranglar, bu juda ham qiziq bo'ladi. Hozir mana shu man yozgan olma so'zini odamlarga aytishga majbur qilamiz. Qani, ketdik. Qiziqarli shartimiz bor, bajarsangiz sovg'amiz ham bor sizga. Qarang. Bajarmasak ham beraverasiz. Beramiz baribir. Ha, qarang, bu yerda javob bor. Ha, buni man sizni oldingizga qo'yaman. Hop. Savolimga javob berib turasiz. 4 ga 4 ni qo'shing. 16. 8 ga 8 ni qo'shing. 8 ga 8 16. Ha, 12 ga 12 ni qo'shing. 24. Xayolingizga kelgan birinchi mevani otini ayting. Olma. Ochib qarang. Man, o'zingiz qarang. Olma, o'zim ham olmadim. Yoniga o'zim Sog' bo'ling. olmadim. Rahmat. Bu sizga. Hammasiga bittadan Javob beraman. olmaydi. Rahmat, kam bo'lmanglar. Rahmat, sog' bo'ling. 4 ga 4 ni qo'shing. 8 ga 8 ni qo'shing. 16. Ha, xayolingizga kelgan birinchi mevani nomini ayting. Olma. Ochib qarang. To'g'ri ekan? Chiptamiga baho berasizlar. Sting Energy. 8 ga 8 ni qo'shing. 16. 12 ga 12 ni qo'shing. 24. Ha, xayolingizga kelgan birinchi mevani otini ayting. Olma. Ochib qarang. Nima ekan? Ko'rsating. Sog' bo'ling. Sog'lik turing. Mana bu Pepsi mahsulotimizni yangi suvi. Ichib baho berasiz. Sizga sovg'a. Rahmat, sog' bo'linglar, charchamanglar, xo'p. Bu o'yinni yaqinlar davrasida o'ynab ko'ringlar. Juda qiziq o'yin ekan. Bizni kuzatishda davom etinglar. Obuna bo'lib qo'yinglar. Bundan ham qiziq o'yinlar bor. Ketdik.